Oye, nimaga ishxonasiga borib janjal qildingiz? Bechorani ishdan bo'shatib yuborishdi. Ajab qilma. Men bilan o'ynashmasin. O'g'limni tinch qo'y deb ogohlantirib keldim. Oye, uni aybinmi? Ota-onasi yo'qligimi? Yoki mehribonlik uyida katta bo'lganimi? Aybi ko'p. Bo'lmaydi. Nega tushunmaysan? Kimni farzandligini bilmasak, nasl-nasabini bilmasak, nikohda tug'ilganmi, tug'ilmaganmi, buni bilmasak, bu savollarga kim javob beradi? Undan keyin odamlar, qudangiz kim desa, nima deb javob beraman? Mehribonlik uyini mudiri deb javob beramanmi? Xullas, uni o'tmishini menga qizig'i yo'q. Asosiysi judayam yaxshi qiz oyi, ko'ngli toza qiz. Siz oldin uchrashib ko'ring, gaplashing. Menga undan boshqa qiz kerak emas. Ana u gapirayotgan odamlaringizning gapi qiziqmas. Ularning gapi bilan yashamaymiz-ku, oyi. Jon, oyijon, iltimos. Agar o'shani desang, bor uyimdan chiqib ket. Qanday kun ko'rsang ko'raver. Lekin bu xonadonga uni yetaklab kelmaysan. Mayli, oyi. Men u qizga va'da berib qo'yganman. Lafz qilganman, oyi. Qana qilib lafzimdan qaytaman, o'zingiz ham tushuning. Agar siz shuni xohlasangiz, mayli ketaman. Ket! Oyi, meni kechiring, bo'ptimi? Aka! Aka! Noshukur. Aka, qo'ysangiz-chi, oyim sal ko'rib turibsiz, qizishganlar. Shuning uchun ham gapirdilar. Menga qara, ukajon. Ketmasam bo'lmaydi. To'g'ri tushun. Mayli, hozir ozgina jahllari chiqib turibdi. Keyin hovurlardan tushganlardan keyin qaytib kelaman. Xo'pmi? Hozir qayoqqa borasiz? Sen xavotir olmagin. Bo'ldi. Sen oyimning yonlariga ichkariga kir. Bo'pti, gaplashamiz. Oyi, bekor qildingiz. Yashaydigan akam-ku. Ko'ngliga yoqqanini olib beravering. Hech qachon. Tuzuroq qizga ko'ngil qo'yganda ham olib berardim. Qo'yaver. Bar pulsiz, uy-joysiz yashab ko'rsin. O'zi yalinib qaytib keladi. Bugundan boshlab akang bilan umuman gaplashmaysan. Hatto yordam ham bermaysan. Bitta yetimchani deb onasidan voz kechdi ya. Endi o'zidan ko'rsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Olib keldingmi? Ha. Mana. Pasportlar bor. Kamol aka. Hammasi joyida, labbay. Balki yana bir bor o'ylab ko'rarsiz. Bilasiz, men hozir onasizlikdan qiynalyapman. Onaga zorman. Oyiz aytganlarini qilganingiz ma'quldir. Zarnigor, nimaga kelishgandik sen bilan? To'g'ri. Sen rozi bo'lding. Bu ish ikkalamizni roziligimiz bilan bo'lyapti. Biz yosh bolalar emasmiz. Oyimga keladigan bo'lsak, bizni tushunadilar baribir. O'zi hamma onalar boshida shunaqa qarshilik qilishadi, keyinchalik xo'p deb rozi bo'lishadi. Ijara uyda yashab turamiz. Vaqti kelganda oyimning oldiga borsak, bizni kechiradilar. Boshidan rozi rizochilik bo'lgani yaxshimi deyman-da. Menga ishonasanmi? Bo'pti, qaroringiz qat'iymi? Qarorim qat'iy bo'lmaganda shu yerda turarmidim. Qani bitta kulchi? Ketdik.
Qizim? Assalomu alaykum oyijon. Yaxshi dam oldingizmi? Voy. Nega vohli turib olding? Axir kechasi bilan chizma chizib chiqding. Uxlasang bo'lmaydimi? O'zim qilaman-ku. Yo, oyijon, unaqa demang. Hech bo'lmasa shu ishda sizga foydam tegsin. Nimaga unaqa deysan, qizim? Unaqa dema. Bugun bo'lmasa ertaga ish topiladi, bolam. Shunga ham siqilasanmi? A. O'tir, qani. Ey, bolam. Menga qara. Endi-da. Ja bo'lmasa bir yaxshi yigit chiqsa, uzatvaraman. Oyi. O'zimni sohamda ozgina ishlay. 4 yil kontrakt to'lab o'qidim. Shunchaki erga tegib ketmayman-ku. Shu sizlarga ham ozgina foydam tegishini xohlayapman-u, shu ish bo'lmayapti-da. Aksincha, sizlarga boqimanda bo'lib qoldim. Qizim, bu nima deganing? Iya, dadang bilan meni sendan boshqa farzandimiz bormi? Butun topganimiz seniki, bolam. Shunchalik o'zingni kuching bilan o'qishga kirding. Vaqtingni bekorga o'tkazmading. O'yin kulgiga berilmading, ko'chada yurmading. Iya. Ishim topiladi hali. Hali hayoting oldinda, bolam. Ha, qizim. Voy. O'ying to'g'ri aytibdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Balkim sen o'ylagandan ham yaxshiroq lavozimlar kutayotgandir, onasi. Aytganingiz kelsin, dadasi. Dadajon, sizga nima qilib beray? Qo'l qovur beraymi? Ha, mayli. Mayli, faqat bilasana, sarig'ini chala qovuraman. Xo'p. Bora qol bo'lmasam. O'tiring, dadasi. Ye, shu paytda kim qo'ng'iroq qilayotgan ekan? Yaxshilikka bo'lsin. Labbay. Endi nima qilaman? Qayerga boraman? Kamol akani uyiga borsammikin? Yo'q. Ularning uydagilari baribir meni qabul qilishmaydi. Oyalarim mendan nafratlanadilar-ku. Ijaradagi kvartiramga ham qaytib bora olmayman. Qo'limda pulim bo'lmasa, ishlashga sharoitim yo'q. Qo'limda bola bilan nima ham qila olardim? Eh, Kamol aka, nimaga bizni tashlab ketdingiz? Agar siz bo'lganingizda hozir hammasi boshqacha bo'lardi. Bolamni mehribonlik uyiga topshirsammikin? Yo'q. Axir o'zimni ota-onasi katta bo'lganim kammidi? Bolamga ham shuni ravo ko'ramanmi? Boshqa narsa o'ylashim kerak. Yaxshisi ko'chada biror-bir yaxshi inson uchrasa, o'shanga bersammikin? Zora bolamga yaxshi oila topilib qolsa. Kechir. Jonim meni. Meni kechir. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Ibrohimova sohibaman. Sizlarga chizmalarimni yuborgandim. Javobini aytmadingiz. Ha, tanidim. Chizmalaringiz bizga to'g'ri kelmas ekan. Uzr. Nimaga? Axir hamma chizmalarim yaxshi edi-ku. Singlim, vaqtim yo'roq edi. Uzr. Thank you.
Voy. Bola? Nimaga buni bunday qilding? Axir bu o'zingni mehnating bo'lsa, iching achinmaydimi bunga? Oyjon, nega bunaqa? Nega hech bir ishim o'xshamayapti? Oliygohda yaxshi o'qigan bo'lsam, nimaga meni ishga olishmaydi? Menga qara qizim. Ozgina sabr qil. Peshoningga yaxshi kunlar ham yozilgan-ku. Ya, nasib qilgani bo'ladi. Sabr qil. Oyjon, bundan ortiq yana qancha sabr qilishim kerak? Qachondan beri munosib ish topolmayapman. Bo'ldi qizim, o'zingni bos. Menga qara. Menga qara. Onangni eshitgin. Ko'nglingdan chiqarib, ihson qil. Allohdan so'ragin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasan, beradi, ijobat bo'ladi. Alloh o'zi to'g'ri yo'lga ko'rsatadi. Xo'pmi qizim? Menga qara. Mana bu narsalaringni yig'ishtir. Xo'p. Biroz ko'chaga chiq. Aylanib kel. Chalg'iysan, uni buni ko'rasan. Keyin asablaring ham biroz joyiga tushadi. Meni tushundingmi, bolam? Xo'p, oyijon. Bo'la qol. Bo'la qol, bolam, tur. Kechiras. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kechirasiz. Bolamni 5 daqiqa ushlab tura olasizmi? Shunda oyimni qabrlarini ziyorat qilib chiqay. Bola bilan azgina noqiling. Ha, mayli. Rahmat. Bolam xoling bilan 5 minut turib turgan, xo'p. Kela. Men hozir kelaman. Xo'p. Menga qarachi. Sen isming nima? Hozir, hozir. Bo'ldi. Bo'ldi. Ha? Obbo, oying qayerda qolib ketdi-ya? Hozir kelaman degandi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Hozir ichkaridan oyingni topamiz. Yur. Oying qayoqqa ketdilar? Oying qayoqqa g'oyib bo'ldi? Qayoqqa ketdi oying?
Eshitaman oyi. Qizim, qayerlarda qolib ketding, kelyapsanmi? Oyi, haligi bitta muammo chiqib qoldi. Tinchlikmi, meni qo'rqitma bolam. Xullas, telefonda aytadigan gap emas. Aha. Bolani ovozi eshitilyaptimi? Haligi uyga boray, hammasini tushuntirib beraman. Xo'p, tezroq kelmasam. Mayli. Yaxshilab qidirdingmi o'zi onasini? Ha? Yana bolam o'g'irlandi deb qidirib yurgan bo'lmasin. Qidirdim dedi. Bir soat kutdim ham. Kemagach mozorni har bir burchagini qarab chiqdim. Menimcha orqa tarafdagi darvozadan qochib ketgan. Voy o'lmasam. Voy o'lmasam. Shuni yetmay turdi. Menga qaranglar. Bu bolani qorni ochgani aniq ochgan. Bunga nimadir berish kerak. Menga qara qizim. Sen-chi, mana buni olgin-da, do'konga tushib, bolaga taglik bilan butqasini olib qo'ygin. Haligi qanaqasini olishni bilmayman-ku. A, mayli, dugonamdan so'rayman. Yaqinda bolali bo'lgan. So'ra, so'ra bo'la qol. Qorni ochib ketgandir bolani. Bo'la qol. Oy, bu so'r kelsin. Ya, dadasi. Ya. Voy, o'lmasam. Ya, nima bu? Bilmasam, oching-chi. Xat ekan onasi. Nima deb yozilibdi? Iltimos, bolamga ota-onalik qilinglar. Nikoh bilan tug'ilgan. Ismi Kamoljon. Chorasiz qolgan edim. Meni kechiringlar. Voy tavba qildim. Voy tavba qildim. Shunaqasi ham bo'larkanmi dadasi? Tavba. Shunisi yetmay turdi. Aynanib ketay. Menchi? O'zim o'rgilay. Mahallaga chiqib, profilaktika inspektori bilan gaplashib keling. Bolani qayerga kimga topshirishni bilib kelaman. Yo bismillah. Xatini ham olib keta qolay. Yo tavba, odamlarga nima bo'lyapti o'zi? Ehtiyot bo'ling dadasi. Qanday bo'ladi endi bu ish? Qani? Qani menga qarachi? Menga qarachi bolam. Qani? Seni isming Kamolmi? O'zim o'rgilib ketay, menga qarachi? Hozir opang senga ovqat olib keladi. Keyin qorningni to'yg'izamiz. Menga qara. Menga qara. Muncha shirin bolasan sen. O'zim o'rgilay. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bolajonim. Bo'ldi. Mana olib keldim. Qorni ochibdi. Hozir. Mana olib keldim. Ana oppoqqina bo'ldi meni bolam. Kel, qorni ochdi meni bolajonimmi? Kel, bolajonim. Kel, uning o'rgilsin. Oyi, o'g'il bola ekan-a? Ha. Menga qara. Sen ketding-ku. Yonidan xat chiqdi qizim. Yo'g'i. Onasi bir narsalar yozibdi. Ismi hamchi Kamol ekan. Buni shirinligini qara. Qachongacha shunaqa yashaysan? Axir beling to'la farzand. Seni ham o'g'li bo'lishingni xohlayman. Ana ukanga qara. Sendan kichik bo'lsa ham ikkita o'g'li bor. Oyi, qo'ying shunaqa gaplarni. Qo'ymayman. Ha, men gapirmasam kim gapiradi? Sen ham naslingni davom ettirishingni xohlayman. O'g'li bo'lishing kerak-ku. Ha, noming o'chib ketmasin deyman. Odamlar befarzand yashayapti. Menda Xudoga shukr qizim bor. Sohiba. Mana shu qizimni ilmli tarbiyali qilsam, 10 ta o'g'ilni o'rni bosadi. Qo'y shu gaplarni. Qiz bola baribir birovni xasmi. Bir kun kelib egasi olib ketadi. Uni yolg'iz qolganda tushunasan.
Zahra juda ham yaxshi ayol. Ha, uni aybi yo'q-ku, oyi. Unda ayb kimda? Shifokorlar bachadonini olamiz deganda oldirmaslik kerak edi. Infeksiya tushgandi. Olib tashlamasa hayot xavfida qolardi. O'zing bilasan. Shu xotiningdan ajrassang, o'g'illi bo'larding. Hali ham yaxshilab o'ylab ko'r, bolam. Qo'ying oy shunaqa gaplarni. Men shu taqdirimga roziman. Juda ham baxtli yashayapman. Iltimos sizdan. Bu mavzuni boshqa ochmang. Zahra. İlyas aka, oyim to'g'ri aytdilar. Balki o'ylab ko'rarmiz. Eshitib turganmiding? Ajrashaylik, İlyas aka. Sizga ham, menga ham yaxshi bo'ladi. Menga qara. Zahra, gapimni eshit. Men o'zim talovimni qilib olganman. Oyimga ham tushuntirdim. Ajrash haqida gap ham bo'lishi mumkin emas. Tushundingmi? Endi ko'z yoshlarini artib, qani bitta kulchi. Kul. Bo'lar ekan-ku. Qani yur. Yig'lama bo'ldi. Xudo jonim. O'zi to'g'ri yo'ldan adashtirmasin qizim. Bo'ldi. Oy. Oyi, tagini alishtirsak ham yig'layapti-ku. Bo'ldi. Ola qol. Rosa qorni ochibdi-da bolani qara. Oyi, buni shirinligini qarang. O'zi. Ana dadang ham keldi. Gaplashdingizmi? Gaplashdim. Ha. Yosh bolalarni topshiradigan joy alohida ekan. Hech kim qidirib kelmadimi? Yo'q. Qayoqdan qidirib keladi dadasi? Tashlab ketgani aniq-ku. Xatni o'qidingiz-ku. Agar qorni to'ygan bo'lsa, tayyorlaninglar. Ha. Ichki ishlarga boramiz. Bolani topshirib kelamiz. Dadasi. Ha. Qarang, uyqusi ham kepti. Ertaga bora qilsang nima bo'ladi? Bo'ldi bolam. Ko'cha sovuq bo'lsa, hadimi qorong'i tushadi. A. Ertaga boraylik. Mayli. Bo'ldi. Agar qiynalmayman desang, mayli. Men roziman. Nimadir kerak bo'lsa aytinglar. Xo'p, dadasi. Baraka toping, xo'p. Ana. Onang o'rgilsin. Shirinligini qarang. Bugun mehmon bo'ladi bizikida. Oling, dadajon. Rahmat, qizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldinglarmi?
Yaxshi yotib turdingmi? Oling. Ha, yaxshi. Yaxshi. Ha, oyijon. Horg'in ko'rinasiz. Kechasi bilan chaqaloqqa qarab chiqdingizmi? Ko'zlaring ham qizarib ketibdi. Ha. Bechora onasini qumsadi shekilli. Rosa bezovta bo'ldi bola bechora. Ha, mayli. Tezroq nonushta qilaylik. Bolani tegishli joyga topshiringda, keyin men ishga boraman. Qani olinglar. Dadasi. Ha. Topshiramizmi? Ana onasi. Boshqa choramiz bormi? Shunda mehribonlik uyiga topshiramizmi? Ha, yo'q. Yosh bolalarni boshqa joyga topshirsharkan. O'zim ham yaxshi tushunmadim. Ichki ishlarga boramiz, o'zlari aytishadi qayerga topshirishni. Ha, keyin ketayotganimizda hujjatlaringni olgin, xo'pmi qizim? Xo'p dedi. Qani tezroq bo'linglar, ol, choydan ol. Qani tezlashingli onasi. Ber menga bolani. Yo'q, o'zib ko'taraman. Dadasi, shoshmang. Balki bolani biz olib qolarmiz-a? Shirinligini qarang. Uxlashini qarang. O'zi mehring tushib qolishini sezgan edim. Lekin bu birovni bolasi. Izlab kelishsa nima bo'ladi? Nima qipti? Biz mehr beramiz. Katta qilamiz. Aytishadi-ku, tuqqanmas, boqqan ona deb. Dadasi, siz bir o'ylab ko'ring. Nima uchun aynan bu bola bizga uchradi? A? Dadasi, men yana bitta farzand bersin deb tinmay Xudoga nola qildim. Ana shu nolalarimni eshitdi Xudoyim. Axir bizni farzand bilan siyladi yaratgan. Dadasi. Jon dadasi. Yaratganni ne'matidan voz kechmaylik, iltimos. Yo'q demang. Men shu paytgacha sizdan hech narsa so'raganim yo'q. Endi so'rayapman. Iltimos. Jon dadasi. Mana shu bola bizning uyimizda qolsin. Iltimos, jon dadasi. Rozi bo'la qoling dadi. Men ham ukam bo'lishini juda ham xohlayman. Yo'q demang. Dadasi. Jon dadasi. Yolvaraman. Mayli. Men roziman. Oilamizga xush kelibsan, o'g'lim. O'g'lim dedingizmi? Qanday chiroyli eshitildi ya. Muborak bo'lsin. Hammamizga muborak bo'lsin, o'g'lim. Lekin sizlarga qiyin bo'ladigan bo'ldi-da. Nimaga? Ha, 14 yanvarda ikkita sovg'a olishingiz kerak-da. Gapingiz ham bor bo'lsin. Men jonimni ham beraman. Mayli. Undachi, bolalarning hujjatlarini tanlashimiz kerak. Qani, o'tiringlar mashinaga. Qani kel. Qani o'tir onasi. Qani ketdik. Bolamga kaleska olishibdi. Yaxshi inson ekanliklari sezilib turibdi. Xudoga shukr. Allohim. Aylanib kelamizmi endi? Bolamni yaxshi insonlarga ro'paro qildi. Choqim. Xayr.
Kamolginam, shu bilan seni qachon ko'raman bilmayman. Qani, qani, men ketdik. Uzoqlarga ishlash uchun ketishim kerak. Lekin yuragim sen bilan shu yerda qoladi. Meni kechir bolam. Chorasiz onangni kechir. Bola jonim, kopta o'ynayapsanmi? Ha, oyi. Menga qara. Senda gapim bor. Bugunchi uyga mehmonlar kelishadi. Kelgan mehmonlarga assalomu alaykum deysan. Keyin xonangga kirib, o'yinchoqlaringni o'ynab, jimgina o'tirasan. Xo'p, o'zim o'rgilay. Oyjon? Ha. O'sha mehmonlar opamni olib ketishadimi? O'zim o'rgilay. Endi taqdir bo'lsa, olib ketishadi. Sen ham vaqti kelsa, meni xonadonimga kelin olib kelasan bolam. Hayot qonuni bolam. Ana, darrov ichkariga kir. Bora qol. Televizor ko'r. Bor. Hozir. Hozir. Voy. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qani, marhamat. Ichkariga kiring. Bismillahir rahmanir rahim. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Xabaringiz bo'lsa kerak. Men Murodjonning onasi bo'laman. Ha. Ha. Qizingiz bilan o'g'lim bir-birlarga ko'ngil qo'yishgan ekan. Shunga qulchilikka kelaverdim. Ha. Xabarim bor. Qizim bir uchini chiqargandi. Ha. Ay, oy. O'g'lingizmi? Kamoljon. Xolajonga salom bermaysanmi? Ismi Kamolmi? Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani, buni oginda. Xonangda o'tir, meni kutib, xo'p bolam. Ko'chaga ham chiqib ketmagin, bora qol. Opa, yaxshimisiz? Meni ham rahmatli katta o'g'limni ismi Kamol edi. Baxtsiz hodisa bo'lib vafot etdi. Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Bolalari bormidi? Yo'q. Hali uylantirmagandim. Ha. Oching. Hozir. Hozir. Sen bu yerga nimaga kelding? A? Nega kelding? Senda yuz bormi, a? O'g'lingiz. Nima o'g'lim? Ha, gapir. Nima bo'ldi o'g'limga? O'g'lingiz ishxonasida. Ishxonasida? Ha? Balandlikdan yiqilib tushibdi. Vafot etdilar. Nima?
nima deyapsan? Bo'lishi mumkin emas. Nimalar deyapsan? Meni o'g'lim o'lmagan. Bunaqa sovuq gaplarni qayerdan topding? Hammasiga sen aytarsan. Hammasi seni deb bo'ldi. Sen shum qadamni deb bo'ldi. Sen shum qadamni deb bo'ldi. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Yo'qol ko'zimdan. Ket dedim senga, ket. Oy. Ah, bolam. Voy oyi, sizga nima bo'ldi? Oyi, nima bo'ldi sizga? Meni qo'rqitmang, oyi. Bolam. Akang. Akang. Nima akam? Akang vafot etibdi. Nima? Yana akamni eslab o'tiribsizmi? Eslamay bo'ladimi, bolam? Bugun sovchilikka borgandim. Bo'lajak qudamni uyda 4-5 yoshli bolakayni ko'rdim. U qizni ukasi ekan. Tuba. Xuddi akayni bolaligi. Shunchalik ham o'xshaydimi? Ismiyam Kamol ekan. Men bir narsaga hayronman. Ha, bo'lajak qaynona qaynatang yoshi bir joyga borgan bo'lsa, lekin bola yosh bo'lsa, axir u navarasi tengi-ku. Oyi, uni asrab olishgan. Men ham uni ko'rganman. Juda ham shirin bolacha. Shunaqa degin. Lekin bolakay ko'zimga juda issiq ko'rindi. Ko'z oldimdan ketmayapti. Nimagadir mehrim tushib qoldimi deyman. Oyi, qarindosh bo'laveraylik. Tez-tez kelib turishadi. Bo'lajak keliningiz ukasi-ku. Ilohim, aytganing kelsin. Sen ham o'g'il farzand ko'rsang, akangni ismini qo'yamiz, xo'pmi? Xo'p, ayjon. Voy bo, maktabda rost ozg'in bo'lgan ekansiz. Ha. Keyinchalik gavdali bo'lib hozirgidek kelishgan yigit bo'lganman. Kim o'zini maqtaydi? Eplagan. Voy. Biram gapga ustasiz-da. Bu akizlami? Ha. Akamlar. Senga aytgandim-ku. Baxtsiz hodisa sabab vafot etganlar. Joylar jannatda bo'lsin. Ha. Bu ayol kim? Ha, buma. Bu akamni sevgan qizi edi.
Oyim bilan akam mana shu qiz sabab arazlashib qolishgan. Keyin esa akam uydan chiqib ketdilar. Shu qizga uylanganlarni eshitdim-u. Lekin rostmi yolg'onmi? Buni bila olmadim. Murod aka, esizdami? Ukamni boqib olganmiz deb aytib bergandim. Menga bolani tashlab ketgan ayol shu bo'ladi. Tushunmadim. Shunda Kamol akam o'g'li sen ukangmi? Ya, bo'lishi mumkin emas. Akam vafot etganda ularning bolasi yo'q edi. Akangiz qaysi yili vafot etgandi? Biz Kamolni 5 yil oldin mart oyida asrab olganmiz. Balki homilador bo'lgan bo'lsa, sizlarga aytmagan bo'lishi ham mumkin. Chunki onasi qoldirgan xatda nikohda tug'ilgan bola ismi Kamoljon deb yozilgandi. Balki otasini xotirasiga o'g'liga ismini qo'ymoqchi bo'lgandir. Bo'lishi mumkin. Ovqatlaringni o'z vaqtida yedingmi? Ha. Ha, yaxshi. Bog'cha bey nima deyaptilar? Yaxshi. Yaxshimi? Meni Kamolim aqlli deydi. Hamma darslarini qiladi. Nimaga kayfiyating yo'q bo'lib? Charchadingmi? A? Hozir yuvinamiz, uydagi shirinliklarimizni yeymiz, choylarimizni. Assalomu alaykum. Hammasini ichib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz bolam? Assalomu alaykum. Rahmat. Qizim, yaxshimisiz? Yaxshimisiz oyi. Qudajon? Yaxshimisiz qudam. Yaxshimisiz? Rahmat. Nega kayfiyatinglar yo'q? Ish qilib tinchlikmi? Yo'q, hammasi yaxshi. Assalomu alaykum. Uysimni bo'lajonim. Bola canım, ürgüleyim. Ayrılayın. Biz bahçeden keliyetkendik. Eğer kelişeylerini bilgenimizde, koştuğa kelit niyem taşıp tayörgerlik görürdüm. Ha, bırakız etmepsiler de. Uzumu bola canım, kemalımdan kayan yodgarım. Bekorga bir ko'rganimda yuragim jiz etmagan ekan. Xuddi otasining o'zginasi ya. Qara. Akangga o'xshaydi, qara. Tinchlikmi o'zi? Nimalar bo'layapti? Oyi. Ha. Menimcha Kamolning yaqinlarini topdik. A? Oyi, avval yaxshilab aniqlashtiraylik. Bunchalik ishonib qolmang. Yo'q, yo'q. Bu aniq Kamolimmi o'g'li? Ismini ham bekorga Kamol qo'yishmagan. Qizim. Men bilan ketasanmi? Men seni buvingman. Uyga olib ketaman. Ketasanmi? Hech qayerga ketmayman. Oyi. Qo'rqib ketyapman. Kim bu xola? Bolam, nega unaqa deysan, quda xolang-ku axir. Kamol, unaqa dema. Bu xola juda ham yaxshilar. O'zi quda nima deyishga ham hayronman. Men tegishli joyga murojaat qilaman. Albatta zarnigorni topishimiz kerak. Shundagina bularni hammasi aniq bo'ladi. Ichkariga kiraylik. O'sha yerda gaplashamiz. Kela qolinglar. Kira qol bolam. Yuring quda.
Onasını surishtirib topdingizmi? Yangilik bor deganingiz. Ha, topdim. Lekin onasi chet elga ishlagani ketibdi. O'sha yerda boshqa oila quribdi. Telefonda gaplashdim. Rostdan ham akayni bolasi ekanmi? Xo'y. Akam uydan chiqib ketgach, ular shahriy nikoh o'qitib, ijarada yashashgan ekan. Baxtsiz hodisa sabab akam vafot etganlarida 2 oylik homilador bo'lgan ekan. Xo'p, nima uchun bolani tashlab ketibdi? Asalarga oborsa bo'lardi-ku. Bizni qabul qilmaydi deb qo'rqqan. Bechora o'zi mehribonli uyda o'sgan ekan. Bolam o'zini oilasini bag'rida katta bo'lsin debdi. Keyin sohibona qo'liga bolani tutqizibdi. Orqasidan uylaringacha kuzatib kelgan. Ancha vaqtgacha sizlarni kuzatib yurgan. Yaxshi insonliklaringa ishonch hosil qilgach, chet elga ishlagani ketibdi. Ish qilib kelib, bolani qaytarib olaman demaydimi? Yo'q. U yerda boshqa oila quribdi. 2 farzandi bor. Bu yerga qaytib, Kamolni olib ketishni o'ylab yurgan ekan. Lekin men unga tushuntirdim. Sizlarni yaxshi inson ekanliklaringizni aytdim. Kamoljon, sizlarni o'z ota-onasida ko'rishini tushuntirdim. U hammasini tushundi. Sizlarni yaratgan o'zi uchrashtirdi menga deb aytdi. Uning yonida o'z buvisi va maksi borligidan xursandligini aytdi. Pushaymonda ekan. Sizlardan uzr so'radi. O'sha payt chorasiz qolgani uchun shu ishlarni qilishga majbur bo'ldi. Nima bo'lgan taqdirda ham bolani tashlab ketmaslik kerak edi. Ha, oilamizga kelganda men ham qarab turmasdim, qabul qilardim. Yuragim toshdan emas. Endi yoshlar qilganda quda. Atrofida yaqinlari bo'lmagan, o'zi yolg'iz bo'lgani uchun ham shunday qilgan bo'lsa kerak-da. Balkim qo'rqqandir. Unga ham oson bo'lmagan bo'lsa kerak. Nabiram rozi bo'lganda biz bilan yashardi. Uyimdan ham, bag'rimdan ham joy bergan bo'lardim. Lekin u allaqachon sizlarni ota-onam deb qabul qilib bo'lgan. Qudajonim, bolani begonasi bo'lmaydi. Sal kattaroq bo'lsin, sizlarnikida ham, bizning uyda ham o'ynab kulib katta bo'laveradi. Ko'nglingiz to'q bo'lsa. Ha, to'g'ri aytasiz. O'sha vaqtlarda o'g'limni ko'ngliga qaraganimda, yoqtirgan qizini olib berganimda, balki o'g'lim tirik bo'lgan bo'larmidi? O'zingizni qiynamang, quda. Taqdiriga o'zi shu yozilgan ekanda. Sizlarga rahmat. Agar bola sizlarga o'xshagan bag'ri keng odamlarga uchramaganda, bilmadim. Nabiram borligini bilmasdan o'tardim. Oyjon, kelasi hafta Kamoljonning tug'ilgan kuni. Biznikidan nishonlasak. Kamoljon u yerga ham bu yerga ham o'rganib ketardi. Rozimisizlar? Biz-ku rozimiz. O'zim Nabiramni tug'ilgan kunini katta qilib nishonlab beraman. O'rtoqlarini ham taklif qilamiz. Man tug'ilgan kunim aytasizlarmi? Ha, bolajonim meni. Albatta seni, bolam. O'rtoqlaringni ham chaqiramiz. Xo'sh, nima deysan? Ura, man tug'ilgan kunim nishonlayman.